daryo o'z ishida davom etadi rossiyaning gazprom kompaniyasi ikki ming o'n yettinchi yilda o'zbekistondan besh milliard kubometr tabiiy gaz sotib olishni rejalashtirmoqda bu haqda o'zbekiston va rossiya hukumat rahbarlari uchrashuviga oid materiallarga asoslanib uz daili xabar bermoqda ma'lumotlarga ko'ra gazprom ikki ming o'n oltinchi yili o'zbekistondan olti butun o'ndan ikki milliard kubo metr gaz sotib olgan ikki ming o'n yettinchi yilga xarid hajmi esa besh milliard kub metrni tashkil etishi kutilmoqda xabar berishlaricha hozirda gazprom o'zbekistondan gaz sotib olish bo'yicha o'rta muddatli shartnoma tuzish masalasida maslahatlashuvlar olib bormoqda yangiliklar daryosidan chetda qolmang